3,5 ming to'latadi. Bu yopilishi ham shart emas, shunaqa eng haromiy iflos kompaniyalardan bittasi, 100%. Kerakli ma'lumotni kerakli aeroportdan qilib berishga harakat qilaman. Bitta laykchan bosib qo'yish esdan chiqarmaysiz. Men sizga hujjatim bilan muammoim bor degan akalarimiz uchun qorni och bo'rilar izg'imoqda. 5000 rublni qandan kimdan olsam ekan deb. 30 apreldan keyin ketishim mumkinmi? Havo yo'llarining registratsiyasi qayerda bo'ladi, uka? 9 vaqt tomonida kirish holatini ko'rsatib o'tishga harakat. Narxlar, aksidagi цена lar, mana shunaqangi aeroportdagi hujjatingiz bilan muammoyingiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerda to'xtaysiz. Beradi, u отказ ni ham qanaqa beradi, bilasizmi? Bir oy ko'rib chiqadi desa, mana bu lift orqali chiqib ketsangiz bo'ladi. 176 посадка da havo yo'llari registratsiyasi bo'ladi. Bu yerdan siz registratsiyadan o'tdingiz, registratsiyadan o'tganingizdan keyin страховка sini qilib, 5000 rubl sovg'a. Man, короче, deb pasportingizni orasiga tiqib. Salom, hammaga yaxshi kayfiyat. Do'stlar, bugun aynan Domodedovo aeroportidagi barcha vaziyatni chiroyli qilib sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Maksimalniy ravishda sizlarga foydasi tegadigan video qilib berishga harakat qilaman. Siz esa videoni ko'rishdan oldin bitta like, videoni oxirigacha ko'rmasdan bittagina like tugmachasini bosib qo'yishni esdan chiqarmaysiz. O'sha bu video boshqa odamga ham yetib borsa, ya'ni bundan keyingi odam ham, misol uchun, Domodedovo aeroportdan ketgan holatda ularga ham o'sha sizni savobingiz tegib qoladi degan umiddaman. Shuni hisobidan, aka singillarni, bitta laykchan bosib qo'yish esdan chiqarmaysiz. Men sizga hujjatim bilan muammoim bor degan akalarimiz uchun 30 apreldan keyin ketishim mumkinmi? Havo yo'llarining registratsiyasi qayerda bo'ladi, uka? Nimaga Уральский aviakompaniyaga biletlarni olmasligimiz kerak degan savollarga, mana shunaqangi savollarga javoblarni bir rivojdan berib, aeroport Domodedovo orqada turgan parking 2 tomondan kirish holatlarini ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Полностью ko'rib turganingizdek, vaqt tomonga kelib turibman. Xudo xohlasa, siz birinchi bo'lib qiladigan ishingiz bittagina like tugmachasini bosish, kanalimizga agar obunasiz kuzatyapti turgan bo'lsangiz, obuna tugmachasini bosib qo'ysangiz, juda ham yaxshi foydasi tekkan bo'ladi degan umidda. Pastda bizni Telegram kanalimiz ссылка si bo'ladi. Kirib обязательно obuna bo'lib qo'ying. Bunga nima sabab deydigan bo'lsangiz, agar siz Telegram kanalimizga kirib obuna bo'ladigan bo'lsangiz, kunlik narxlar, aksidagi цена lar, mana shunaqangi aeroportdagi vaziyatlar haqida to'liq ma'lumotni bilib olishingiz mumkin. Hadi misol uchun, sizga aynan mana shu aeroportni YouTubedan videoni kuzatmasdan, прямой Telegram kanalimizdan kuzatib borsangiz bo'ladi va aviabiletlarni xarid qilish uchun nomerlarimiz ekranlarda turibdi. Bemalol bizga обращение qilsanglar bo'laveradi. Любой направление bo'yicha biletlarni arzon narxlarda yozib berishga harakat qilamiz максимальный. Agarda birinchi bo'lib siz Domodedovo aeroportiga avtobus orqali borishni planlashtirayotgan bo'lsangiz, ya'ni reja qilayotgan bo'lsangiz, esdan chiqarmaysiz, обязательно 10 vaqtdan chiqasiz. Mana 10 vaqtdan chiqqaningizdan so'ng, ko'rib turibsiz, qo'limda ko'rsataman. 10 vaqtdan chiqqaningizdan so'ng mana yoningizda уже bir qadam avtobus bo'ladi. Avtobusga bemalol o'tirib, прямой aeroport Domodedovoga borsangiz bo'ladi. Endi Domodedovo aeroportdan endi sizlarga o'sha 9 vaqt tomonida kirish holatini ko'rsatib o'tishga harakat qilaman максимальный. Qaranglar, 9 vaqt tomoni kirishi 05 x olaman sizlarga удобный bo'lishi uchun. Kirdingiz, bu yerdan barcha kimda kim qarindosh pandoshingiz bilet oladigan bo'lsa, uchib keladigan reyslar ham aynan shu yerdan uchadi. Va siz kelganingizdan so'ng mana birinchi bo'lib tepaga qaraysiz. Международный reyslar hammasi ko'rib turganingizdek, o'sha tepa tomonda yurish ko'rsatib qo'yilgan, ya'ni chap tomonga qarab biz chiqib ketamiz. Va bu yerdan siz любой xizmatdan foydalansangiz bo'ladi va bu tomonda reyslarni o'zi ham bor. Bu yerda ko'p reyslar kelish holatiniki bo'ladi. Hamma reyslar deyarli keladigan reyslar. Mana men sizlarga to'liq ko'rsatib berishga harakat qilaman. Va tablo. Tabloni kelib qarab qo'ysangiz bo'ladi. Qaysi reys qanaqangi vaqtda, misol uchun, время прилёт niki, uchib kelishniki. Bizga вылет kerak. Bu pastki tomonniki. Endi sizlarga hozir вылет ni ham ko'rsatib o'tishga harakat qilaman максимальный. Sizlar поддержка qilib tursanglar bo'lgani. Mana sekin ko'rib turganingizda, misol, hujjatingiz bilan muammoyingiz bo'lmaydigan bo'lsa, hozircha свободно, lekin e'tibor qilasiz. Mana shu yerdan zina tomondan tepaga ko'tarilaveramiz. Tezroq borishga harakat qilaman, максимальный videoni vaqt soati kamroq bo'lishini hisobga olgan holda. Parking 2 tomon, vaqt 1 bilan 6 va S, D, E deb yozib qo'ygan. Bizga keragi D. Va mana bu tomonga qarab to'g'ri yurib kelaverasiz. Agarda misol uchun, e'tibor qiling. Mana men sizga yaxshilab yana bir marta aytib o'taman. Hozir videoni old tomonini qaratib qaranglar. Agarda hujjatingiz bilan muammoyingiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerda to'xtaysiz. Mana men kelyapti turgan joyda to'xtaysiz degin, tepa tomonga siz eskalator orqali chiqmaysiz mana. Yaxshilab e'tibor qilasiz mana shu yerga. Mana bu eskalator orqali siz chiqmaysiz. Siz hujjat bilan muammoyingiz bo'ladigan bo'lsa, mana bu lift orqali chiqib ketsangiz bo'ladi. Bemalol. Va lift hozir qayerga chiqishini ham sizga ko'rsatib o'taman. Ikkinchi etajni bosasiz. Liftga chiqqandan so'ng lift qarang. Lift mana bu yerga kelib ko'tariladi. Va bu yerdan siz kuzatib bo'ladi. Bu yerda mabodo misol uchun tog'alar turgan taqdirda ham mana misol chiqqaningizdan so'ng. Tog'alar, o, ana turibdi tog'a, qarang. Ko'rdingiz a? Poylab yoki kimnidir ushlagan vaziyat. Mana yana bitta opani, o'ta go'zali. Omma qo'liga tushsangiz, go'zalingizni chiqaradi. Shuni hisobga olib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, tabloni oldiga boramiz. Tablo bor, ko'rganingizdek. Tablodan reyslarni ko'rib olsangiz bo'ladi, lekin odatda qarang, mana hamma reyslar havo yo'llariniki, boshqasiniki, hammasiniki mana shu yerda bo'ladi. Registratsiyasi, boshqasi, hamma narsasi. Mana hozir ham registratsiya ketyapti. Hisobga olib qo'ysangiz bo'ladi. Mana ko'rib turganlaringdek, yaqindan ko'rsatib turibman o'zi, Uzbekistan Airways yozilgan. Mana shu 177, 176 посадка da havo yo'llarini registratsiyasi bo'ladi. Bu yerdan siz registratsiyadan o'tdingiz. Registratsiyadan o'tganingizdan keyin 176, 177 посадка da registratsiyadan o'tgandan keyin avtomatik to'g'ri mana bu tomonga qarab yuraverasiz. Yoki bo'lmasam bu tomondan ham o'tsangiz bo'ladi. E'tibor qilasiz. Mana bu tomondan o'tsangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasam прямой mana bu yerdan o'tib ketsangiz ham bo'ladi. Misrga ketyapti degan reyslar hozircha hammasi, ko'rib turganingizdek, registratsiyasidan o'tishyapti. To'g'ri, xuddi mana shu holatda kelasiz degan, misol uchun. Chunki orqa tomondan sizni hech kim poylamaydi. Mabodo hujjatingiz bilan muammongiz bo'lgan taqdirda ham to'g'ri yurasiz degan, yana o'sha sizni ishingiz eskalatorni oldida bo'ladi, akalarim. Eskalatorni oldida. Xo'p, eskalatorni oldiga borganingizdan so'ng endi 1x ga o'tkazib olamiz, chiroyli tiniq chiqish uchun. Sizlarga to'liq ko'rinish uchun Domodedovo aeroportini to'liq sizlarga hozir обзор ni qilib berishga harakat qilyapman максимальный. Чтобы удобный bo'lish uchun. Endi eskalatordan avtomatik tepa tomonga qarab ko'tarilasiz. Bu nimaga kerak deydigan bo'lsangiz, таможенный контроль aynan shu yerda bo'ladi. Mana. Qisqagina, lo'ndagina tablo. Siz o nimadan chiqdingiz? Bu yerda tog'a bor bir dona. Tog'ani oldidan sekin ko'rinmasdan o'tdingiz. Agar hujjatingiz bilan muammongiz bo'lmaydigan bo'lsa, sizga farqi yo'q. O'sha anaqa aytib o'tganimdek, hozir men sizlarga таможенный контроль ni endi ko'rsatib berishga harakat qilaman maksimal. Ko'rib turganingizdek, bittada hamma tomon ko'rinish. Ya'ni siz orqa tomondan уже keldingiz, kelganingizdan so'ng registratsiyadan o'tdingiz, o'tganingizdan so'ng eskalator orqali to'g'ri mana таможенный контроль ga qarab chiqib keldingiz. Qisqagina, lo'ndagina aeroport Domodedovani, misol uchun, sizga qadamba-qadam ko'rsatilish holati. Tog'alarga keladigan bo'lsak, 9-выход ni ko'rsatdim. Agar siz mabodo hujjatingiz bilan muammongiz bo'ladigan bo'lsa, 9-выход ga keling yoki bo'lmasam cho'ntagingizga, imkoni boricha cho'ntagingizga agar o'sha заранее sini olib, misol uchun, xudo xohlasa, siz qo'lga tushmaysiz, lekin страховка sini qilib, o'sha 5000 rubl solib olsangiz, man, короче, deb pasportingizni orasiga tiqib, o'sha pulni berib qo'ysangiz, menimcha, sizga judayam удобный bo'ladi. Ya'ni qanaqangi ma'noda? Misol uchun, любой ishingizni bitkazdirib, ya'ni ortiqcha muammosi bo'lmaydi. Man, короче, 5000 sizdan so'rashim mumkin, 10 000 berasan. Yo'q, meni 10 000im yo'q, man o'sha 5000 da, короче, shu bilan ishimni bitkazib ber degan savolni aytasiz. Ko'rib turganingizdek, таможенный контроль, shunda kelasiz, registratsiyadan o'tasiz va avtomatik o'sha таможенный контроль ni o'tib, samolyotga o'tirishgacha chiqib ketsangiz bo'ladi. Ya'ni duty freega kirib ketsangiz bo'ladi. Domodedovo aeroportini holati xuddi shu ko'rinishda, aka singillarim. Menimcha, sizlarga juda ham foydali bo'ldi. To'liq men sizlarga ichki ko'rinishlari qanaqangi holatda bo'layapti turganligini ko'rsatib berishga harakat qildim максимальный. Endi imkoni boricha qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, kommentariyaga yozinglar va biz Telegram kanalimizga obuna. Nimaga degan savolni beradigan bo'lsangiz, bizni Telegram kanalimiz orqali o'sha hamma ma'lumotni bilib olsangiz bo'ladi. O'sha Telegram kanalimizda mana shunaqangi kirish holatlari обычный holatda, чем YouTubega video chiqargandan bizga удобнее. Shuni hisobidan men ko'proq holatda Telegramga aksiyadagi цена lar, mana shunga o'xshash vaziyatlarni Telegram kanalimiz orqali berib boraman va undan tashqari kommentariyaga yozib qo'yinglar, keyingi videoni qaysi aeroportdan qilaylik, xudo xohlasa. O'sha yozib qo'ysangiz, unga qarab turib men sizga yana, xudo xohlasa, kerakli ma'lumotni kerakli aeroportdan qilib berishga harakat qilaman va kerakli joydan, kerakli usulda. Voy, qofiyani qarang, Alisher Navoiy shogirdlaridanman. Xuddi shu kabi 30-aprelda nima bo'ladi degan savolni beradigan bo'lsangiz, uni o'ylanmang. Bunga nima sabab deydigan bo'lsangiz, 30-aprelda hujjati yo'q aka-ukalarimizga juda qiyin bo'ladi. Ya'ni qanaqangi ma'noda? Qo'lga tushib qolsangiz, avtomatik sizni deport qilishi mumkin. Agarda bizdan bu yerda ko'p yurganlar bor yoki hujjati bilan oldindan shug'ullangan aka-ukalarimiz bor, shu aka-ukalarimiz ham kommentariyaga yozib keting qanaqangi vaziyat bo'lishini, chunki menda ham shu savolda, tushunyapsizmi? Lekin hozir bilaman, mana bunaqangi qiyinchiliklar bor registratsiya qilishda. Aslida bir kun yozib qo'yadi госуслуга si. Bular yomon yomon marazki, qarang. Registratsiya qilishingizda bir kun yozib qo'yadi. Biz registratsiyaga borib, registratsiya госуслуги ga topshirsak, отказ beradi, отказ beradi. U отказ ni ham qanaqa beradi, bilasizmi? Bir oy, bir oy ko'rib chiqadi. Sizda ham shunaqa vaziyat bormi? Yo faqat bizga shunaqa qiladi? Hayron qolasiz. Yana ham kvartiraga qo'ydiramiz, o'zimizni kvartiraga. Госуслуги da mana shunaqangi holatlar. Mana endi полный sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Endi keldim. Misol, faqat o'zimiz uchadigan reyslar tomoni emas, ichki reyslari, внутренний, ya'ni va ichki holati. Bu tomonda qorni och bo'rilar izg'imoqda 5000 rublni qayerdan, kimdan olsam ekan deb. Shuni hisobidan hech bo'lmasam hujjatingizni to'g'irlab kelsangiz, sizga hech qanaqangi muammo bo'lmaydi. Shu tomonni e'tiborga olib qo'ysangiz bo'ladi. Ikki dona bor ekan hozircha. Общий ko'rganimda ham общий oltita ko'rdim. Va men sizlarga hozir eng rasvo bo'lgan aviakompaniyalardan bittasi Uralskiyni reyslarini ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Ya'ni nimasini ko'rsatib o'taman? Mana bu, qarang, mana shu sumkasini ichiga sizni sumkangiz sig'masa, misol, sizdan avtomatik 3500 to'latadi. Bu yopilishi ham shart emas, yopilishi ham shart emas. Shunaqa eng haromiy iflos kompaniyalardan bittasi, 100%. Men sizlarga tavsiya qilardim, bu kompaniyaga вообще bilet olmanglar. Ну, olgan taqdiringizda ham ручной to'g'irlab oling, qolgan payti sizga hech qanaqangi muammosi yo'q. Mana, misol, Uralskiyni registratsiyasi qayerda bo'ladi degan savolni beradigan bo'lsangiz, Uralni registratsiyasi aynan mana shu yerda bo'ladi. Eng rasvo aviakompaniyalardan bittasi. Ichki holati xuddi shu ko'rinishda, ko'rib turganlaringdek, tog'alar bor, yo'q emas, lekin ular ham charchagan, sababi reyslar yo'qligini hisobidan. Agar reyslar keladigan bo'lsa, bular yomon умный bo'lib qolibdida, uchadigan reysni topyapti, aynan o'sha reysni poylab turib kelyapti turgan, kiradigan zonalarni bilib olgan, kelib turib ushlaydi. Lekin siz lift orqali kirsangiz, menimcha, harakat qilib ko'rsangiz bo'ladi, hech qanaqangi muammosi yo'q. Mana, ko'ryapsizmi, telefon o'ynab turibdi. Xuddi shunaqa gap berishga harakat qildim. Yana qanaqadir qolib ketgan joylari bo'lsa, yozib qo'yaverasizlar. Stresslarni uylarda qilib kelinglar. Yana shu ma'lumot. Nimaga deydigan bo'lsa, stressni uyingizda qilsangiz, sizga juda yam yaxshi foydasi bo'ladi. O'sha cho'ntagingizga pul qoladida. Endi, misol uchun, hammayu, misol, 1000 rubl qolsa ham, 1000 rubl ham hozir ozmuncha pul, 160 000 pul bo'ladi. Shu tomonni e'tiborga olib qo'ysangiz bo'ladi. Ichki holat shu ko'rinishda. Boshidan oxirigacha borib keldim, hattoki ikkinchi etajni ham kezib chiqdim. Bitta layk, kommentariya sizlar uchun ochiq.